Bu Indigenous qurultayı Londonda sotlaştık deb, 10 necha yerda Indigenous people degan yerni chiqaribdi. Uning ustiga u sot tukkan chaqda hammalar ko'rdinglar. Ilaqa dekan Zo'rxon deganni o'ynab, tantana qilib ishlarni qildi. U yerda qirg'inchilik qilasi men sotlaştık deb yag'andan. Ma u sakravjidi u yerda. Yana birisi hammada yomon ish ma u Argentina sotiga da'vo qildik deb bir davlatning fuqarolari o'z davlatining ustidan shikoyat qilib da'vo qilsa bo'ladigan ikki davlat borki, birisi Argentinaki. Endi bu yerda biz Xitoyning fuqarosi deganni tushuntirib bildirmoqchida bular. Sot qartambadan birini yo'g'on qartambadan birini yeb Uyg'urlar Xitoyning fuqarosi deganni o'zi ixrolab Xitoyning fuqarosi deganga ma davlatimizni Xitoy besib olgan demay, biz Xitoyning fuqarosi deganni sotda tasdiqlab qilmoqchi. Bularning qilgan ishlari jiq deb kelsak, Uyg'urga nurg'un ziyonkashlikni akeldi. 2008 yili shu Indigenous kirgizgandan keyin 2009 yildan boshlab qirg'in tug'an. Hozirgi to'xtamayotdi. Oshkora qirg'inchiligi, uning oldida yoshirin qiratdi. Buning hammasi Indigenous qurultayiniki tuhfasi. Xo'sh, endi gapni men Nurgul Saudga yetkazsak, qarindoshlar, hammanglar bilasizlar. Vatanda necha yilning yog'i Xitoylar Xitoy kadrlarini, Uyg'ur kadrlarini xalqimizning uylarigacha kirgizib, ularning nima ish qildiganligiga nazorat qilib kunda. Shuning bilan ularning degan yerdan chiqmaganlarni yoki Xitoyga o'xshamaydigan qiliqlarni qilganlarni kampaga olib solib, ashuna qildi. O'tdi, qirdi. Endi bu kadrlarni chet elga chiqardi bu Xitoylarcha. Chet eldagilarni shu yo'sinda, endi uningda ilgari keyin chiqqanlar bor endi. Shu yo'sinda shu kadrlikni qilyotdi chet elda. Butun diasporadagi Uyg'urlarni bir markazdan boshqaramiz. Xuddi Jongnan Xaydan butun xalqimizni boshqargandek mayadmi? Bir markazdan boshqaramiz degan sapsapini ko'tarib chiqdi. Bular Xitoyning kadrlari desak bo'ladi. Uning ustiga qarindoshlar, ya'ni hammaylar bilamiz, yaqinda shu Yevropada bo'lsin, Kanadada bo'lsin, Amerikada bo'lsin, Xitoyning saqchixonlari bayqilyapti-da. Xitoyning saqchixonlari. Xitoylar ishlaydigan saqchixonlarda. Endi Uyg'urlar Xitoyning saqchixonlarida ishlamagan bilan mana mushlar aşı xizmatni ep beryapti desak bo'ldi. Ashunda xizmatni ep beryapti. Ma xalqningki, hukumatini ag'dirib tashlab yo'qitib, Xitoy boshqaradigan, Xitoyga moyil hukumatdan birini paydo qilamiz deganni bildiryapti. Hoshyor bo'laylik qarindoshlar. Hoshyor bo'laylik. Bu Nurgul Saudni bilasizlar, o'zi 3 yilning oldida Xinjiangdaymiz deb Çın tuğanıyla imza atkan çağda. Aşı hanım mı şu? Karandaşlar. Yani bizse Pidayı'ga mı gibi fikrimizi koymuşsak bulmadı. Ahmetcan Pidayı'ga. Bu Ahmetcan Pidayı maşında adamlarını sahneye çıkarıp kılıvatıdı. Bu Nurgul Saud'ni çıkarınıp tuncu kıtım emez. Tuncu qaytam emas. Necha yilning oldida esinglarda bordi. Ilshat Hasanni sahnaga chiqarib, ekranga chiqarib, Xitoyning yaxshisi va deganni mujohidga Uyg'urlarga so'z yetkazdi. Bir qatim emas, necha qatim so'zdi Ilshat Hasan. Xitoyning yaxshisi va deb.
Onun kaynidan muşu Necmiddin Şerif degan to'xtamay Xitoyning ideologiyasini taqatdi muşu Ahmadjon Fidoyining ekranida. Ahmadjon Fidoyi ularni xalq uchun manfaatlik demdikini Xitoyning ideologiyasini taqatsa. Ani burada Mao Nurgul Saud degan Tayvanga berib kelib 22-yili 11-oyda Tayvan berib keldi. Ümit Agayi işkisi. U yerdan kelib, Parijdagi aşu o'z vaqtida mushu Ahmadjon Osmonning Necmiddin Sherifning yana Amerikada birisi bor, uning ismini kim deymiz. Shularninki kuch ko'rtish bilan hukumatning ichida to'polon ko'tarib, hukumatdan haydab chiqarsa, biz hukumat davanganlar bir yig'in ichibdiki 11-oyning 12-si 22-yili. Shu yig'inga ulgurib kelib Tayvandan o'ttirliqda yag'andan Hindistonga berib qo'ygan yerlar bor ularning tag'i. Ulgurib kelib mushu ishni topdi. Bir markazdan boshqaramiz butun muhojiratdagi mustaqilchilarni deb. Kim o bular? Nima salohiyati bor ularning? Desak, shu Xitoydan buyruq olgan salohiyati bor ekan, Tayvanga berib shuni o'rganib kelibdi. Mushu Xitoyga qarshi turayotgan mushu surgun hukumatni yo'qotmasi bo'lmaydigan bir hunarlarni o'rganib kelibdi-da. Mana mushu oyninki 19-i Salih Xudoya boshliq surgun hukumat Washingtonda Xitoyga qarshi 12 betlik aqtashliq kitob e'lon qildi. Uni ko'rgansizlar? Xitoyga ziq bo'lib tegayotdi. Ammo nanqipilar mushu hukumatni o'rgatib, xalqning hukumatini o'rgatib, ya'ni xalqdan foydalanib, xalqni monopol qilmoqchi. Tushundinglarmi, qarindoshlar? Diqqatli bo'laylik. Bunimizga az su kirmedi. Bular o'yin tiyamsin-da. Ba'zilar deydiki, G'ulom Osmon bilan xo'shimiz yo'q, Salih Xudoya bilan xo'shimiz yo'q deb. U Salih Xudoyaning, G'ulom Osmonning hukumati emas, u xalqning hukumati, Sharq Turkistonliklarning hukumati. U G'ulom Osmon bilan Salih Xudoya bilan xo'shingizning yo'qligini u ayrim masala. O hukumatga shunday deb hujum qilsangiz, hukumatga shunday deb hujum qilsangiz, xoin hisoblanasiz. Ba'zi ismini chiqarmagan odamlar bu gapni anglasa, o'zi biladi. Mushu ishlarni qilayotgan bo'lgan ekan. Ammo men mushu ko'pchilikka ogohlantirib qo'yay, malani o'ynab ketmaydi. Malani o'ynab ketmaydi. Bular Xitoyninki kadrlari, Xitoyninki saqchixonlarining rolini o'ynayotdi deb takrorlab qo'yay. Bo'ldimiz qarindoshlar, esinglarda bo'lsin mana ishlar. Ya'ni bularning aldam xaltasiga tushirmaydi.